Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar iqtisodiyoti, aholi turmush sharoitlari bilan yaqindan tanishish maqsadida Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari amaliy tashrif davomida energetika, agrosanoat, savdo va qishloq xo'jaligi loyihalari bilan tanishdi. Bunyodkorlik ishlarini ko'zdan kechirdi. Bugungi kunda hududlarning yuksalishi uchun umumiy yondashuvdan chekinilgan holda alohida chora-tadbirlar ishlab chiqilmoqda. Prezidentimizning har bir safari esa bu yangi rivojlanish yo'li, iqtisodiy, ijtimoiy va infratuzilma sohalaridagi o'sishni belgilovchi katta miqdordagi qo'shimcha resurs deganidir. Eng yuqoridan quyi qatlamlarga mahalla fuqarobiy ishlash mexanizmlarining samarasi aholi hayotida qay darajada aks etmoqda. Davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga amalga oshirgan tashrifi mohiyatida ham avvalo mana shu yerda yashayotgan yurtdoshlarimizning farovon turmushini ta'minlash, ularni ishli qilish, yillar davomida to'planib qolgan masalalar yechimi mujassam. Mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti yildan yilga o'sib bormoqda yoki yanada oddiyroq aytganda aholining daromadlari o'sishi, sanoat, kichik biznesdagi muvaffaqiyatlarga hamohang, jamiyatda elektr energiyasiga bo'lgan talab ham kundan kunga ortib boryapti. Albatta o'sib borayotgan ehtiyojlarni qondirish uchun yangi istiqbolli loyihalar zarur. Qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish esa jahon mamlakatlari oldida turgan asosiy masala. O'zbekiston ham rivojlanishning mana shu yo'lidan bormoqda. Tasvirlardagi yaydoq maydon Surxondaryo viloyatining Sherobod tumani hududi bo'lib, quyosh fotoelektr stansiyasi quriladigan joy. Dunyoning ko'pgina davlatlari inqiroz sharoitida shu kabi yirik loyihalarga qo'l urishga, mablag' ajratishga jur'at qila olmay turgan bir paytda bizning Sherobodda qurilishi boshlanishi albatta bu tarixiy voqea. Prezident Shavkat Mirziyoyev viloyatga tashrifini aynan mana shu loyihaga start berishdan boshladi. Bunda ham o'ziga xos ma'no mujassam, zero elektr energiya boshqa soha va tarmoqlarni rivojlantiruvchi, harakatga keltiruvchi kuch. Qolaversa, quyoshdan elektr energiya olish bu nafaqat iqtisodiyot tarmoqlari, aholi uchun qulay, balki ekologik toza mahsulot, tabiatga va uning boyliklariga insoniy yondashuv degani hamdir. Biz bu qarorga bugun kelganimiz yo'q albatta. 2019-2030 yillar davrida O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi prezident qarorida 2030 yilga borib qayta tiklanuvchi energiya manbalarini yanada rivojlantirish va ularning ulushini elektr energiyasini ishlab chiqarish umumiy hajmining 25% dan ko'prog'iga yetkazish, 100% gacha aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini zamonaviy, arzon va ishonchli energiyadan foydalanish imkoniyati bilan ta'minlash rejasi qo'yilgan. Ushbu marosimda surxondaryolik nuroniylar video konferensiya orqali Osiyo taraqqiyot banki vitse-prezidenti Ashok Lavasa, Birlashgan Arab Amirliklarining energetika va infratuzilma vaziri Suhayl Al-Mazrui ishtirok etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda tejamkor va ekologik xavfsiz iqtisodiyotni ta'minlash bo'yicha qator ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidladi. Hammalaring xabarlaring bor, iqtisodiyotimizning barcha sohalarini jadal sur'atlar bilan rivojlantirish bo'yicha, energiya resurslari bilan ta'minlash bo'yicha katta ishlar qilinyapti. Dunyoda elektr energiyani ishlab chiqarishda atrof muhitga bo'lgan ta'sir tobora oshib, iqlim o'zgarishlariga olib kelayotgani sir emas. Shuning uchun respublikamizda samarali resurs, tejamkor va ekologik eng asosiy xavfsiz iqtisodiyotni ta'minlash bo'yicha qator muhim ishlarni boshladik. Bunda ayniqsa qayta tiklanuvchi energiya manbalari asosida elektr energiyasini ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirish bo'yicha oldimizda muhim masalalar turibdi. Kuni kecha o'tkazilgan yashil o'sish va global maqsadlar uchun hamkorlik 2030 sammitida ham biz bu yo'nalishdagi o'zimizni katta aniq rejalarimizni belgilab oldik. Xususan 2030-yilga borib quyosh elektr stansiyalari quvvatlarining 5000 ga, shamol elektr stansiyalarining 3000 ga va gidroelektr stansiyalar quvvatini 4000 megawattga yetkazishni reja qildik. Ushbu yangi quvvatlar hisobiga 2030-yilga borib elektr energiyasini ishlab chiqarish umumiy hajmi qayta tiklanuvchi manbalar ulushi 25% dan o'sishni reja qilyapmiz. Bu juda katta marra. Buning uchun Xalqaro moliya korporatsiyasi, Osiyo taraqqiyot banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki va boshqa yirik institutlar bilan muhim kelishuvlarga erishdik. Jumladan Masdar, Birlashgan Arab Amirligi, Total Eren, Fransiya kompaniyalari tomonidan Navoiy va Samarqandda har birining quvvati 100 megawatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalari joriy yil yakuniga qadar ishga tushiriladi. Shuningdek, Samarqand va Jizzax viloyatlarida quvvati 200 megawatt bo'lgan
quyosh fotoelektr stansiyalari, Qoraqalpog'istonning Beruniy va Qaravuzak tumanlarida quvvati 100 megavatli shamol elektrostansiyalari, Buxoro va Navoiyda umumiy quvvati 1,5 ming megavat bo'lgan 3 ta shamol elektrostansiyalarini qurish bo'yicha kelishuvlarda imzoladik. Albatta, Surxondaryoda ham elektr energiyasi ishlab chiqarishda katta salohiyat mavjud. Mana biz katta hamkorlarimiz bilan, ilmiy tahlillar bilan Surxondaryoda bu ishni boshlashimiz shart ekanligini hamma tahlillar shuni isbotini ko'rsatyapti. Bugun viloyatda elektr ta'minotini mustahkamlash uchun Sarosiyo tumanida 75 megavatli Zarchop gidroelektr stansiyasini Kaskada qurilishi yakunlanmoqda. Zarchop 1 GS joriy yilning mart oyida muvaffaqiyatli sinovlardan o'tkazildi. Zarchop 2 gidroelektr stansiyamiz joriy yil iyunda mana shu oyda ishga tushiriladi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalari tarmog'ini rivojlantirishga bizga yaqin hamkor bo'lib, o'z hissasini qo'shish istagida bo'lgan xorijiy yetakchi kompaniyalar soni ortib boryapti. Albatta bizni bu quvontiradi va bugungi mana shu tamal toshimiz Surxondaryoda kelajakda muqobil elektr energiya ishlab chiqarish bo'yicha zamin bo'ladi, lekin bu boshlanishi bo'ladi. Juda katta niyatlarimiz bor, buni mutlaqo boshqa yo'lga chiqarish. Surxondaryoni imkoniyati juda katta. Ochiq aytsak, 25 yilga kechikkanmiz, lekin mayli kech bo'lsa ham hozir qilganimiz ham katta xalqimizga manfaat keltiradi. Quyosh fotoelektr stansiyasini qurish bo'yicha Osiyo taraqqiyot bankining texnik ko'magida o'tkazilgan tanlovda 5 ta eng dunyoda ilg'or va nufuzli kompaniyalar ishtirok etgani fikrimizda yaqqol dalilidir. Fotoelektr stansiyasi barpo etish bo'yicha ushbu tanlovda Birlashgan Arab Amirligining Masdar kompaniyasi biz uchun eng maqbul takliflarni berdi. Mazkur kompaniyaning 260 million dollarlik to'g'ridan to'g'ri investitsiyalari hisobiga Sherobod tumanida 601 gektar maydonda yaqin 2 yilda, lekin hozir biz gaplashamiz, buni tezlashtirish bo'yicha shuning uchun men keldim berga, nimaga desangiz, tajriba orttirdik biz. Mana Navoiy viloyatida orttirgan tajribalarimiz Surxondaryoda, Sherobodda tezlashtirish, yiliga quvvati 557 megavat bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi barpo etiladi. Shuningdek, yangi podstansiya va 50 kilometr uzunlikdagi elektr uzatish tarmog'i ham quriladi. Bu juda muhim. Mana bitta shu fotoelektr stansiyani qurish natijasida Surxondaryoning o'zida 340 million kub metr gaz tejalib, eng kamida 350 mingta xonadon elektr energiyasi bilan ta'minlanadi. Mana shuni albatta qilishimiz kerakligini hayotda o'zi majbur qilyapti. Shuning uchun eng muhimi, har bir kilovatt soat elektr energiyasi 1.8 sent narxida sotib olish imkoniyati paydo bo'lib, bu respublikamiz iqtisodiyoti uchun, Surxondaryo iqtisodiyoti uchun juda katta yutuq va aholiga juda katta yengillik. Umuman mana shu bugungi stansiyani barpo etilishi, undan ishlab chiqarayotgan elektr energiya va yangi infrastrukturalar albatta viloyatimizning rivojlanishiga katta turtki beradi. Xudo bergan imkoniyatdan foydalanish bo'yicha hali harakatlar qilganimiz yo'q edi. Mana men Zarchop 1, Zarchop 2 ni aytib, eslaringda bo'lsa kelganimizda u ham xuddi bizga bir ertakdek edi. Qilsak bo'lar ekan-ku. Xudo xolasa shu kunlar keladiki, mana shu 2-3 yildan keyin agar shu jarayonda rivojlantirsak, Surxondaryoning iqtisodiyotiga juda katta zamin, turtki, katta investorlar keladi. Xabarlaring bor, yaqinda mana Afg'oniston ishbilarmonlari bilan katta loyihalar qilganimizda 600 millionga yaqin kontraktlar qo'l qo'yildi. Albatta ular savol beradi. Infrastruktura qanday? Elektr energiya narxi qanday? Umuman yo'l xarajatlari qanday degan katta masalalar ko'ndalang turibdi. Hamkorlarimiz bizga mana shu ishni bugun kechiksalaring ham boshlaslaring ertaga oldilaringdan chiqadi, iqtisodiy barqarorlik ta'minlaydi degan ularda xulosalari bor. Ushbu katta yutuq bilan yana bir marta hammalaringga tabriklab, sizlar bilan birgalikda tamal toshini qo'yib, buni katta nazoratga olib, tezlashtirish bo'yicha hamma ishlarni qilamiz. Aytish kerakki, Sherobod quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi tender savdolarini o'tkazishda Osiyo taraqqiyot banki texnik va moliyaviy maslahatlari bilan ishtirok etdi. Masdar kompaniyasi Abu Dhabi hukumatining Mubadala investitsiya kompaniyasining sho'ba korxonasi va qayta tiklanadigan energetikaning yetakchi vakillaridan biri. Bugungi kunda dunyoning 30 dan ortiq mamlakatlaridagi loyihalarga 20 milliard AQSh dollaridan ortiq mablag' yo'naltirgan. Marosimda hamkorlarimiz O'zbekistonda so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan islohotlar investorlarni o'ziga tortayotgani, bu esa yirik loyihalarga moliyaviy ko'mak ko'rsatish imkonini berayotganini alohida ta'kidlashdi.
Janob oliylari, biz O'zbekistonda aynan Markaziy Osiyo hududida mana shu mintaqada qayta tiklanuvchi energiya, elektr energiyasi ishlab chiqarish borasida yetakchi bo'lishiga, ilg'or bo'lishiga hissa qo'shishga muvaffaq bo'layotganimizdan juda ham mamnunmiz. Janob oliylari, biz sizni mamlakatingizni iqtisodiyotni isloh qilishni juda jadal va juda oqilona boshlagan va buni eng muhim yo'nalishlarda, xususan mana shu qayta tiklanuvchi energiya, ya'ni toza energiya kabi sohalarda ham jadal olib borayotgan mamlakat deb bilamiz va bu yo'nalish aynan hozir butun dunyoning katta e'tiborida bo'lgan yo'nalish hisoblanganligi bejiz emas. Shundan so'ng Prezident Shavkat Mirziyoyev quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi munosabati bilan uning poydevoriga kapsula qo'ydi. Yuqorida ta'kidlanganidek, ushbu fotoelektrostansiya quvvati 457 megawatt va har yili quyoshdan 1.4 milliard kilowatt soat elektr energiya ishlab chiqariladi. Bu 350 mingdan ziyod xonadonni elektr bilan ta'minlash uchun yetarli degani. Qolaversa, har bir kilowatt soat elektr energiyasi 1.8 sent narxida sotib olish imkoniyati paydo bo'lib, bu respublikamiz iqtisodiyoti uchun juda katta yutuq va aholiga yengillikdir. Loyihani amalga oshirish hisobiga yiliga 340 million metr kub tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Quyoshdan elektr oladigan ushbu loyihaning bugun kamol toshi prezident tomonidan qo'yilishi Surxondaryo xalqi uchun tarixiy voqea bo'ldi. Azizlar, shunday kunlar bo'ladi. Qachonki shunday yaxshi kunlarda odamning xotirasida oylar, yillar o'tishman o'chadi, ammo bugungi kun inson xotirasida, Surxondaryo xotirasida abadiy qoladi. Hech o'ylaganmidingiz shunday voqealar bo'ladi? Hech qanday men o'ylaganim yo'q. Men emas, mendan boshqa insonlar ham o'ylagan yo'q. Surxondaryoda shunday quyosh energiyasi bo'ladi. Endi mana shu narsalar nasib bo'lsa, 1 yil, 2 yilda qurilsa, Surxondaryo bir go'zal viloyatga aylanadi. Bu qurilgandan keyin qancha ish joyi bo'ladi. Qancha ishchilar, yoshlar ish bilan ta'minlanadi. Zavod, fabrikalarimiz ish boshlaydi. Va Surxondaryoning bu iqtisodini ko'tarish emasmi, azizlar? Ushbu loyiha O'zbekiston hukumatı tomonidan Osiyo taraqqiyot banki ko'magida amalga oshirilayotgan umumiy quvvati 1 gigawatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalarini qurish dasturining bir qismi hisoblanadi. Dastur O'zbekiston Energetika vazirligi va Investitsiya va tashqi savdo vazirligi tomonidan amalga oshiriladi. Tasavvur qilish kerak bu narsani. 601 gektar yer ajratilgan, shu yerda hozir shu stansiya quriladi. Qurilish paytida o'zi faqatgina qurilish paytida 1000 tadan ortiq yurtdoshlarimiz ish joyi bilan ta'minlanadi. Aytaylik, injeneriya tomonidan yuqori darajali ish o'rinli bo'ladi. Bu oddiy ishchilar emas. Bu degani biza muhtaram prezidentimizga topshiriq berdilar, kadrlarni tayyorlashimiz kerak. Bu sohada biza qiladigan ishlarimiz hali juda ham ko'p, nihoyatdan ko'p. Bu yil yana qaysi stansiyalar ishga tushadi? Shu haqda ham ma'lumot bersangiz. Bu yil sanoat darajasida elektr energiyani ishlab chiqaradigan ikkita stansiyamiz, ikkita fotoelektr stansiyamiz ishga tushadi. 100 megawatt, bittasi Samarqandda, bittasi Navoiyda, har bittasi 100 megawatt quvvatiga ega. Bu bittasi Mazdar kompaniyasi tomonidan quriladi, ikkinchisi Fransiyaning Total Eren kompaniyasining ishga tushiriladi. Bittasi sentyabrda, bittasi dekabrda. O'rta Osiyoda eng katta bo'lgan quyosh elektrostansiyasining qurilishi boshlandi. O'zbekistonda, O'rta Osiyoda va Yevropada eng arzon tarif asosida kelishuvlar boshlandi va bu albatta bizlarni quvontirmay qolmaydi. Nimaga quvonamiz? Chunki birinchidan bu sohaga chet ellik investorlarning qiziqishi juda ham o'sdi va prezidentimiz rahbarligida amalga oshirilgan islohotlar natijasida ular O'zbekistonga milliardlab dollarlar investitsiya qilib 20 yil, 25 yil ichida shu investitsiyalarni
mevalarini ko'rishga tayyor. Ushbu dastur mamlakatda tobora ortib borayotgan elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni qondirish uchun 2030-yilga qadar 5 gigavatgacha ekologik toza quyosh energiyasini ishlab chiqarish strategiyasining muhim tarkibiy qismlaridan biri hisoblanadi. O'zbekistonda quyosh energiyasining yalpi salohiyati deyarli 51 milliard tonna neft ekvivalentiga teng. Bunday yashil loyihalarni amalga oshirish qanday iqtisodiy samara berishi, qayta tiklanadigan manbalarning mamlakat energetika tarmog'iga qo'shilishi va iqlimga salbiy ta'sirini kamaytirishini tasavvur qilish qiyin emas. Shuningdek, belgilangan dasturga muvofiq Samarqand va Jizzax viloyatlarida quvvati 200 megavatdan bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalari, Qoraqalpog'istonning Beruniy va Qorao'zak tumanlarida quvvati 100 megavatli shamol elektr stansiyalari, Buxoro va Navoiyda umumiy quvvati 1,5 ming megavat bo'lgan 3 ta shamol elektr stansiyalarini qurish bo'yicha kelishuvlar imzolangan. 2030-yilga borib mamlakatimizda quyosh elektr stansiyalari quvvatlarini 5000, shamol elektr stansiyalarini 3000 va gidroelektr stansiyalar quvvatini 4000 megavatga yetkazish maqsad qilingan.